Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu akamiz yuzingiz olganim yo'q. Men ham yuzimni olganim yo'q. O'tgan safar ham, o'tgan hafta keluvdingiz. Ha, keladi, o'tgan hafta keladi. Belingiz og'rib, yengasholmasdingiz, a? Yengilmadim hozir. O'sha ancha yaxshi Allohga shukur. Ha. Orqa tarafingiz, belingizni o'sha tarafingiz haligi shu yerga chiday olmaganingizga yana hafta kelasiz degan edim, ha? Hozir ancha og'riyapti, bunisi bir keldi. Ha, kelgan bo'lsangiz, bugun qolgan chalasini ko'raylik, qani nima bo'ldi, nima qo'ydi. Shunga qarab hozir обзор qilyapmiz. Alloh shifo beruvchi, Alloh hammasi. Bizlar bandamiz, sababchi bo'lib qolishimiz marhamat. Yotin qani desam, bo'lmasam shu yerda ko'raylikchi. Bismillahirrohmanirrohim. Endi o'zim videodaman, shuning uchun o'chirib turaman, keyin tugagandan keyin yana olamiz. Sekin sekin bosing, yomon og'riyapti. Ha, qo'lda bo'lsa, sekin bo'lsa, faqat og'rib qoldimi? Yo, ajali bo'lib qoldida, qo'lda nimasi bilan, zarba bilan bo'lyapti-da bu. Boy odamga o'xshab chidasangiz zo'r bo'lardi-ku. Mana. Mana o'tish yotish kerak. Mana. Alloh shifo bersin, Rabbim. Allohim, o'zing shifo ber, Rabbim. Ha. To'xtang, ushlab, yo'q, ushlab turibman. Og'riydi, og'riydi. Og'riyapti, ishlatsizlar. Ha, shu og'riydi-da. Og'riydi. Mana zo'r ketdi-da. Zo'r bor, chidab turganingizga yaxshi bo'ldi. Endi bunisini ko'ray. Yo Rabbi, yo Alloh. Xo'sh. To'g'ri yotingda. Bu tarafda uncha yo'q. Mana shu, tarafda yo'q. mana unisida zo'r ekanda. Ha, endi o'rtasini bosib beray. Ya Rabbi, Alloh. Qotirtmang. Yog'och bo'lib qotib turibdi lekin. Emas. Mana. Endi sekin sekin boraveradi. To'g'ri, bosmasak baribir qotib yurish yaxshi bo'lmaydida. Hamma narsa shu tarafda edi sizniki. Bir tomoningizda. Ha, sekin bosyapman. Avaylayapman siznikini. Oh! Sabr qilib turing endi. Boyag'ini o'sha chizasangiz ekan, o'sha tez. Ana. Hozir. To'xtatdim, to'xtatdim. Ha, hozir. Mana hozir boya yelka bellarimcha engashmay qoluvdi. Ancha yurib, u yoqqa yurib ko'ring, avvalgidan qanday farqi bor yo'qligini. Mana engasha olmay yotuvdi, ancha engashib qoldi, Xudoga shukr. Alloh shifo bersin. Allohdan, hammasi Allohdan, bizdan emas. Alloh shifo berib, yana ozgina chalasi bor. Oqib chida olmadi yana hafta. Yana ko'ramiz. Belda ozgina qoldi. Alloh shifo bersin, yaxshi bo'ling ilohim.